Assalomu alaykum aziz yurttaşlar. San'at va madaniyat institutining professor o'qituvchilari va iqtidorli talabalari. Karantin vaqtida zerikdingizmi? Men ham xuddi sizdek zerikdim va o'ylab o'yimga yetolmadim. O'ylab qarasam qishlog'im yaqinidagi minora yodimga tushdi. Bugun sizlar bilan biz bilan sizga ayon bo'lmagan qiziqdan qiziq ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Azizlar, hozir koronavirusga qarshi biz niqobimizni taqib minor tomon yo'l olamiz. Azizlar, mana o'sha siz kutgan haybatli minora yoniga keldik. Haqiqatan ham insonni o'ziga jalb etmasdan boshqa hech qanday iloji yo'q. Endi esa biz suhbatimizni davom ettiramiz. Jarqo'rg'on minorasi mahallasida yashovchi fuqaro Haydarov To'lagan bobo 1936 yilda viloyat hokimi Jo'rabekovga murojaat qilib, minorning yuqori qismida harbiylar buzib olayotganini ma'lum qiladi. Buzib olishni to'xtatadi va shu yili minora davlat himoyasiga olingan. Va shundan so'ng To'lagan bobo Haydarov 1982 yilda vafotiga qadar tarixchi vazifasida ishlab kelgan. Shundan so'ng katta o'g'illari Boymirza Haydarov 1982 yildan 2015 yilga qadar minora qorovuli bo'lib ishlab kelgan. Hozirda 2015 yildan boshlab To'lagan bobo Haydarovning o'g'illari Shopulat aka Haydarov Jarqo'rg'on minorasida tarixchi bo'lib ishlab kelmoqdalar. Hamda atrofni obodonlashtirish ishlarini olib bormoqda. Bir so'z bilan aytganda, Haydarovlar sulolasi Jarqo'rg'on minorasi qariyib 1000 yillik tarixga ega bo'lgan madaniy meros obyektini qo'riqlab kelmoqda. Azizlar, hozir biz sizlar bilan Shopulat aka Haydarov bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum Shopulat aka. Bizga bugungacha bo'lgan mana shu minoraning tarixini so'zlab bering. Albatta. Bu Jarqo'rg'on minoramiz 1108-10 yillarda qurilgan bo'lib, Saljuqlar hukmdori Abu Said Sungur Bodrom Al-Qumosh tomonidan qurilgan. Bu bir ma'lum maqsadda qurilmagan bo'lsa-da, lekin podshoh o'zidan yodigorlik qoldirish maqsadida qurilgan. Bu minora hozirgi vaqtda 21-60 santimetrni tashkil etadi. Qurilgan vaqtida 42-43 metr bo'lgan. Minoraning quyi qismida e'tibor qilgan bo'lsalaringiz, 2-3 metr atrofidagi bizakdan yana minoraning tepasida 6 ta ana shunday bizak bo'lgan. Shuning uchun Jarqo'rg'on minorasini 6 qavat deyiladi, deyishadi og'zaki manbalarda. Minoraning tarixi atrofida 8 ta burchak bo'lib, 8 ta burchagida kufi yozuvlar mavjud. Kufi yozuvlarining tarixi, minoraning tarixi, kim tomonidan va qachon qurilganligi yozib qoldirilgan. Yon tomondagi yozuv esa me'mor, usta me'mor Ali ibn Muhammad as-Saraxsiy nomi bitiga bitilgan bo'lib, bu me'mor hozirgi Turkmaniston bilan O'zbekiston hududi atrofidagi chegara hududida Saraxsiylar davlati bo'lgan. Ana shu davlatdan podshoh minorani qurish uchun ustonni maxsus olib kelgan va bu minora mav shaklda qurilgan bo'lib, dunyoda 3 minora shunday mav shaklda qurilgan minora bor. Boshqa dunyoning boshqa joylarida mavjud emas. Bu bittasi bizda Jarqo'rg'on minorasi, Afg'onistonda va Hindistonda mana shunday minoralar mavjud. Bu minora yuqorida aytib o'tdik, 1936 yilga qadar hech qanday davlat himoyasida bo'lmaganligi sababli mahalliy aholi pishgan g'ishtdan foydalanib, ro'zg'orda foydalanish uchun asta-sekin buzib olganligi sababli pasayib ketgan. Bir vaqtda hech qachon qulab tushmagan. Keyinchalik bu shu o'sha davrda minora yonida jami masjid ham qurilgan. Jami masjiddan hech qanday qoldiq hozirda qolmagan. Minorani har xil maqsadlarda foydalangan keyinchalik. Yuqoriga chiqib kuzatuv minorasi sifatida odamlarni namozga chaqirishda, biron bir yig'in qilishda minora tepaligiga chiqib shundan foydalangan. Boshqa hech qanday maqsad bo'lmagan. Faqat podshoh o'zidan asosiy maqsad yodigorlik qoldirish bo'lgan. Minoramiz hozirgi vaqtda davlat himoyasida, atrofi toza va ozoda saqlash uchun bizlar Haydarovlar sulolasi atrofini obodonlashtirishda, toza saqlashda kelayotgan ichki turistlarni hamda tashqi turistlarga kelayotganda o'zimizning
bilganimizcha tarixini aytib beramiz. Boshimizga kelgan mehmonlar xushnud bo'lib ketadi. Rahmat. Suhbatimiz yana davom etadi azizlar. Hozir biz esa minoraning tepa qismiga chiqamiz. Hozirgi kunda Jarqo'rg'on minorasiga jahonning turli mintaqalaridan sayyohlar tashrif buyurmoqda. Yaqinda minoraga Germaniya, Yaponiya va AQShdan sayyohlar tashrif buyurdi. Shuningdek, Shvetsiyaning Afg'onistondagi konsulning o'z oila a'zolari bilan bo'lgan tashrifini alohida qayd etib o'tishimiz lozim. Hozirgi kunda minora atrofini obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlariga To'lagan bobo Haydarovning vorislaridan Shopolat aka Haydarov boshchilik qilmoqda. 18-ci ayat bitilgan, 18-ci ayat Tavba suri asr. Mana shunday 8 ta minoraning narigi tomonida, qibla tomonida minoraning eshigi bor, zinapoya aylanib 92 zinapoyadan ketadi. Hozir ochamiz, ko'raman. Ko'raman desangiz, mana shu mana bular yozuv, kupi yozuv. Mana buni alohida olishingizni so'rayman. Yuqorida boya aytib o'tib ketdim. Me'morning ismi Ali ibn Muhammad as-Saraxiy. O'zbekiston BMTning fan ta'lim va san'at sohasida faoliyat yurituvchi xalqaro tashkiloti UNESCOga a'zo bo'lib kirishi bilan ko'plab tarixiy obidalarimiz jahon madaniyati donolari ro'yxatiga kiritildi. Shu jumladan UNESCOga kiritilgan 4000 dan ziyod tarixiy yodgorliklarimiz ichida Jarqo'rg'on minorasining borligi qalbimizda faxr tuyg'usini uyg'otadi. Odamlarni namozga chaqirishda bu yerda jami masjid bo'lgan, lekin jami masjidda hech qanday ozroqqina tepalik qolgan, boshqa qoldi qolmadi. Mana bu qarang, kufi yozuvi. Arab imlosiga o'xshab ketadi. Arab imlosining 6 turi mavjud ekanda, 6 turi shu kufi yozuvi ham arab imlosining bir turiga kirar ekan. Demak, Qur'on yozuvlari tepada, tepaga bitilgan, yuqorida. Mana minoraning eshiklarini ham ochdilar. Endi biz tepa tomonga qarab yo'l olamiz. Bismillahi rahmanir rahim. Qanday ulug' insonlar qurgan bo'lsa, mana Shopolat aka. Ha. Buyuk ulug' insonlar qurib, o'zidan yodgorlik qoldirganda qarang. Juda bir ajoyib. Qanday baland minora o'sha paytlarda ham. Tepa qismiga chiqib keldik mana. Juda ham charchadik. 92 ta zinani hozir biz bosib o'tdik. Qishloq aholisini bemalol minora tepasidan tomosha qilsa bo'ladi. Azizlar, mana biz minoraning tepa qismiga chiqdik. Hozir esa mana shu minoraning tepa qismidan butun qishloq ahlini bemalol tomosha qilsa bo'ladi. Shaxsan o'zimning uyim ham ayon ko'rinib turibdi. Hozir bizga Shopolat aka bizga o'sha to'rt tomonda sharq g'arb tomonlarni bizga tushuntirib beradi. Marhamat Shopolat. Hozir biz Jarqo'rg'on minorasining tepa qismiga chiqdik. Bu tepa qismida bu tomon shimol tomon Jarqo'rg'on tuman markazi bo'lib, undan keyin esa Qumqo'rg'on. Sharq tomon esa mana bu sharq tomon Uchquzil suv ombori. Hududu, yerimiz uç kuzup bir de kalır. Her tamamımız ise Angar bile tutar. Karantin e'lon qilindi. Hurmatli yurtdoshlarimizga, vatandoshlarimizga karantin davrida o'zlaringizga va yaqinlaringizga e'tiborli bo'lib, davlatimizning qilayotgan siyosatiga to'g'ri tushunib, to'g'ri yaqinlaringizni asrashni iltimos qilib qolaman. Rahmat kattakon. Azizlar, siz bilan biz bilan hech qachon zerikmaysiz, karantinda uyda qoling. Aziz.